biroq bugun mana shu tabiat sevarlarini chaqirib qolamiz. Bas mazkur chaqirishlarda ko'proq kimga muhtojmiz va kimga ko'proq suyanamiz, ya'ni buni ommaviy axborot vositalari bilan bu tadbirimiz bir kunda o'tadi va mana shu jarayonlarni ko'proq Andijon viloyati keng jamoatchiliga va kerak bo'lsa mamlakatimizda kengroq buni targ'ibot qilish asosiy maqsadimiz hisoblanadi. Shu o'rinda Mahkam Fazılcan'ın iştirak almak kararlı ve YouTube'da onlar kanallar adını. Ben Kursan Oğlan'ım. Siz iki üstte darak ekken ben dediniz, daraktım var dediniz. Bu benim aslında Kursan kaldı. Misal tarihi aslında Konabat'ta pres turuyor. Bağırtık taklit kılın deyik. Avrupa tamamında taklit ettiler, jurnalist, bloggerler. Üyelerde alakoda bir joy var iken. Hoklagan odam, hoklagan darakın zakansı verir. Ektiriş hokliyle gel. Ve o hoklagan taşkilat bunların ısımını yazıp koyuştuydu. Aleyke, hoklagan ismi yazış mümkün eke, tadbirkar uz tadbirkar çizgini hem de bu joyga bağlı kadar okuruşluğu mümkün eke. Şuna kadar joylarda, hemen tümanlarda, hemen vilayette taşkil kılıçlı taklif vermek için ben bundan taşkarı, bloggerler gibi misal, kısma kanakadır fond azgatılıp durup taklif verilse yok ki kanakadır misal hayriye tadbirler uyuşturulup durup hudutlarda aşına kadar joylar taşkil tengenler, kılıngenler deyin, bloggerler okkali blogerni obunachilariga o'sha taklif berilib turdi. Bloger tomonidan misol 1000 so'mdan yo'q, 2000 so'mdan ko'chatdi, sotgan tariqasida o'zi kelib, video tariqasida qilib turib, o'sha joyga daraxtni ekish tashkil qilish. Shuni tezroq qilsak, har birta odam mana men misol o'zim hamma daraxt ekkan 4-5 ta daraxtim bor deb hozir bemalol maqtanmaydi. Misol 10 ta daraxt ekib turib, har oyda yoki har mavsumda uni borib blogerligim uchun video qilishim mumkin. Meni videomni ko'rib turib, qolgan bloger bo'lmoqchi bo'lganlar, oddiy xalq ham o'shiga daraxt ekib turib, xohlagan daraxtini kimdir Kalumniya ekan, kimdir Mongoliya ekan, kimdir xohlagan daraxtini zakaz berib, sinf tomonidan olib keltirilib, urug'larini, ko'chatlarini ekib turishi mumkin. Shunaqa joylar qachon tashkil etiladi? Kelgan mana ikkinchi masala. Mo'ynoqda 4-5 kunlari press-tur tashkil qilishdi bir tarafdorimiz. Mana o'zimizni bir 40 talik biz grupamiz bor Telegramda, bloger, jurnalistlar deb taklif ochilgan AOK tomonidan. Shularga bir sharoit yaratib berilsa, o'sha yerga borib, masalan 30 ta blogerimiz boradi aniq. 30 ta bloger boradi-da, o'sha joyni ko'ritib, yoritib, qanaqa sharoit, nima bo'lyapti, ekologiyaga qanaqa yordamlar so'ralsa, biz demoqchi bo'lganim 30 ta bloger sizlar bilan hamkorlik ishlashga tayyor. Endi uzrim kechirasiz, faqat ertaga ekan-ekani ketdi. Begirdenin ahvali qanday? Men o'zim Muqtada zada aytadigan bo'lsam, bitta narsani ta'kidlab o'tdim. Bugun men xalqaro tajriba o'rganib, o'zim shaxsan, bir o'zim deputat sifatida, shu partiyaning faoli sifatida bitta narsani o'rganyapmizki, bugun mana xalqaro Amerikada shunday tajriba bor ekan. Bitta daraxt ekan. Va shu yerga chip qo'yadi. Bizda ham qiyin emas. Bu narsani to'g'risib ustida innovatsiya mana shu loyihani hozir amalga oshirishda mana ochiqini aytaman, o'zim niyatim mana biz bugun har bahorda daraxt ekamiz va kerak bo'lsa o'zi tegishtirib biroz chipi bilan qo'yadigan bo'lsak va ertaga siz ekkan mana bitta daraxtni bitta shuni bir katta bir loyiha qilib unga osmon pulam kerak emas. Kerak bo'lsa mana siz bugun Andijondan borib Qoraqalpog'iston bitta ekadigan bo'lsangiz mana shuni chip bilan yoki tegishtirib innovatsiyasini g'oyasini yaxshi mukammal tarzda o'rgansak ertaga siz kerak bo'lsa joyingizda o'tirgan shaklda ham siz daraxtingiz qanday bugun ahvol qanday bu qarash qanday buni o'syaptimi bu yoki ulg'ayaptimi yoki qurdimi boshqasini biz hozir o'zimizni partiyamizni qoshida mikrotexnopark loyihasi ochilgan mana shu tashkilot bilan bu loyihani amalga oshirish rejalashtirganmiz va eng asosiy vazifamiz to'g'ri aytib o'tdingiz har bitta hududda mana shunday bog'larni tashkil qilib va har bitta inson bugun blogerlar mavjud faol bir fuqarolar bitta daraxt ekib ertaga mana shu joyda bugun javobgarlik masalasini kuchaytirib va mana shu daraxt ekkanda bugun fuqarolar nazorat qilgan nodavlat tashkilotlarimiz mana loyihalarimiz bor bevosita bugun obod mahalla yoki boshqa yerda daraxt ekish bo'yicha bugun proyektni loyihalar qilamiz kerak bo'lsa ham nimalarda o'zimizdagi mana respublika yoki hududiy bugun parlamentlardan fondlardan bugun grantlar yutib olib kerak shu ish qiladigan bo'lsa haqiqatda ertaga natija bo'ladi ertaga nazorat kerak bugun ekdimi ertaga uni kechirasiz ba'zi bir tashkilotlarimiz bor bugun masalan to'g'risi shu siyosiy partiyalar ham ijro bo'lib emas bu ko'p bizga ham fosh otadi ko'p odamlar aytadi boshqa qiladi qani ekildi nima bo'ldi deymiz ba'zi bir insonlarimiz kechirasiz bugun ekadi ertaga qo'porib olib tashlaydi to'g'rimi shunday tashkilotimiz bor shu narsada siyosiy partiya
bilvasıta mana shu parlamentdan mana shu deputatlar ham eng ko'proq blogerlar jurnalistlar keng jamoatchilik o'zimizni hamkorlikka chaqiramiz. Bu qaysi ijro organi qaysi mutasaddi tashkilot ekkan daraxtini bugun ekkan bo'lsa ertaga uni olib tashlaydigan bo'lsa to'g'risi mana mutasaddi vakillarim o'zingiz ham aytib o'tdingiz. Agar shu yerda oladigan bo'lsa bunga javobgarlik masalasi bor. Lekin bitta narsa bor, buni hammasini umumiysini hali ekologiya buni nazorat qilolmayapti. To'g'rimi? Agar shu narsada blogerlar ham yoki mana shu partiyani faollari bor, keng jamoatchilik shu narsaga desa, tizim rivojida yordam beradigan bo'lsa, birorta tashkilot ekkan daraxtni qo'parmaydi. Birorta tashkilot ertaga mas'uliyatsizlik bilan shu ekkan daraxtga qaradi. Keyin alohida o'zinglar ekologiya tomonidan xodim biriktirilib, misol xonobod shunaqa ekan, pulini to'lab olasiz, egasiz, o'sha xodim qarab beradi, har suv quyadigan bo'lsa suvini qo'yadi, shunaqa xodim shtat tashkil qilish kerak alohida. Keyin yana bir savol tug'ildi, Mo'ynoqqa boradigan bo'lsak, transport, boshqa narsalarni sizlar qoplab berasizlarmi? Shu taklif bilan hozir qop ketdi, shu taklifni bir o'ylab ko'rsanglar. Boshida aytib o'tdik-ku o'zi. Bu narsa transport hamda yotoqxona masalasi tegishli tashkilot o'zimizni hamkor tashkilotlar tomonidan qoplanadi. Hozirgi daraxtlar masalasi biroz ko'tarilmoqchiman. Endi biz shuni yo'lga qo'yyapmiz hozir. Yaqinda videos elektrda shunaqa topshiriqlar bo'ldi. Biz kimlardir bizdan men davlat dasturiga tushib qoladi yoki bo'lmasa nimadir bo'lib daraxt kesishga ruxsat olmasa boshqarmamiz. Shunga biz majburiyat qo'yib kelyapmiz, 10 ta, 100 ta ko'chada ekkirasan. Endi buni nazorat hozir aytganimizdek, nazorati qanday bo'ladi? Endi hozir biz asosan Xo'jaobod tumani hokimligida ishlayapmiz. Adirlik hududidan bizga 10 gektar boshlanishli yer ajratib bermoqchi. Qaror bilan ekologiya boshqarmasiga yer ajratib bermoqchi. Biz endi shu ruxsat berish asosida yoki noqonuniy daraxt kesganlarni ushlagan taqdirimizda shu fuqarolarga biz sud tartibida yoki bo'lmasa boshqa muvozanat qiluvchi organlarda ishtirokida birga shu yerga daraxt hujjatlarini ektiramiz. Ektirishimiz evaziga endi buni nazorat bevosita ekologiyani xodimlar ishtirokida bo'ladi. Bu yerda uni nazoratiga suvga, boshqasiga moliyalashtirish ekologiya qo'mitasi tomonidan ajratiladi. Chunki adirlikdan suv chiqishimiz qiyin. O'shanda biz savollarni bersak, bu tarafiga o'ylanmanglar dedi. Sizlar bizga yer ajratib qaror qilib, siz masalan beringlar, bu yerda atrofini o'raylik. Nima kerak? Suv kerak, suv chiqaraylik. Joyni tayyorlaydi. Shu ruxsatnoma asosida olganlar ekaman desa, olib kelib eksin, pajarasida pajar qarorlashimiz kerak. Bu narsa bitta Xo'jaobod tumanida qilsak, keyin boshqa joyda. Uje amalga kiryapti. Hamma narsa. Qilamiz bo'lmasa hammani niyati shu keng jamoatchilik ishtirokida boshqalarni sizlar bizga men ko'p kuzatib boraman haligi qayda qonun buzilish holati bo'ladi boshqa inspektorlarimiz darrov yetkazib boradi asosiy kuchimiz sizlarda biz aslida inspektorlarga ham madad bo'ladigan bo'lmasa inspektorimiz soni jihatda mana bizning inspektorimiz bor qayda nima bo'layotganini bilmaydi ochig'ida ko'pchilik o'tirib internet orqali yoki ishlar yordamida orqali aniqlaymiz xolos bunaqa eka bog'larni doholsa eka harakat Komite ve başkanı işlerinde halen rivojlantirib qo'yamiz.